Dollar, euro va rubl kursi birdan tushib ketdi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan joriy yilning 14-sentabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 17.96 tenga tushib, 12.162 so'mi 4 tin bo'ldi. Yevro esa 10.74 tenga tushib, 13.49.87 tin bo'ldi. Bir Rossiya rubli esa 1.89 tinga tushib, 126.78 tin bo'ldi. Sog' salomat bo'ling, o'zingizni asrang.